Turi o'zi hammada bo'ladi, 100 yoshgacha bo'ladi. Bu fakt. Muolaja qilaman desalar, odamni organizmi birinchi tozalang. Аптечный olasizmi, multivitamin olasizmi, aytaylik, сок ichasizmi, aytaylik, non yeysizmi, oddiy suv ichamizmi, qurtlarni boqyapmiz. Qurtni tozalamasak, uni foydasi yo'q. Parazitlarni tozalashni imkoniyati yo'q bo'lsa, topolmaydigan bo'lsanglar, bir kunga tushirib beradigan mahsulotimiz bor. Buni nomi Shirkamel. Biz sizga majburlamaymiz, keling, oling demaymiz. Lekin imkoniyat darajasida siz o'zizga buni ravo ko'rishi shart. Ochlik e'lon qilmaysiz, klizma qilmaysiz. 7 kun o'zizni tozalash uchun bir kursga bormaysiz. Ertalab bir marta qatiqga yoki kefirga o'sha mahsulotni solasiz, bir piyolani o'zi o'sha kunni o'ziga sizni tozalab beradi qurtlardan.